Sen hatun onayındısın ki kul, tamam. Kız bu şunu tuğulgenden Mısır kutu gelerek okuyorum. Ayfer! Assalomu alaykum uzrab yangiliklar muxlislari. Bu bo'ldi Sardor Gangsterga 2-chi atvetimiz va Sardor Gangsterni men oldin ham aytgan edim qanaqa insonligini, birovlarni haqorat qilib, boshqa qilib bestiya qilmasligini. Lekin Sardorda lattalari, Sardorda birikta yibanashkalari kirib yozgan edi. Endi men javobim qanaqa bo'ladi, bo'llar? Boshida ko'rdilaring nima deb gapirganligini. Va azadan qizim tug'ilsa qizimni musurkaga tashlab yuboraman dedi va azadan gapni burib men TikTokerlar qizlar haqida gapirdim deb gapirdi. Mayli, u gaplarini tushundik. Va shu orada bollar bu O'zbekistondan qochib ketdi. Qochib ketganidan keyin biz umra safariga ketyapmiz dedi. Urushinglar o'g'illar, men sizlarga bitta narsada, men agar xohlamasanglar men istiqotdan opshimga kirmayman. Bo'ldi. Agar mahsulat shubhat geçe ne işte adam bir yoldan karıştın yarıştır ula böyle nama şüphet geçe bro bana tabi o lokta başkası gibi buyurayım ben yapı altımız akeler opalar singiller mahs yurttaşlar bütün Müslüman halkı İltimos sizlarda bir qoshiq qonimdan kechinglar va tiz cho'kib kechirim so'rayman sizlardan. Yaxshi bo'ladi. Bo'lar, tiz. Mana men kulinglar, so'kinglar, boshqa narsa qilinglar. İltimos sizlarda tiz cho'kib kechirim so'rayman. Yolvorib bir marta kechiringlar, iltimos. Alloh uchun bir marta kechiringlar menday bir banda, iltimos. Tinchim qolayotimga tushunmayapman, tushunasizlar. Safarga boribdi, boshqa qildi, umraga boribdi. Bu bolani men prosta u borgan joylarini gapirish niyatim yo'q. Izidan gapirdi, mana bu videosini ko'rdilaring. Videosini ko'rganlaringdan keyingi holat, bu 2 soat o'tgandan keyingi holat. Bu bola baribir odam bo'lmaydi. Men kechirsalaring ham, boshqa qilsalaring ham, chunki gapiga javob bermagan inson hech qachon shu qolaveradi. Yegan og'iz yeyveradi, chichgan og'iz chichayveradi. Mana, tomosha qilamiz. Aka, hoja aka, onalar nemsi men nerealni qudratga egaligimni yana bir marta his qildim. Nerealni qudratga ega inson ekanman. Tushundingizmi? Meni gapim tiq ekan, tushunyapsizmi? Tiq. Kesib ketar ekan bilan bitta gapirgan gapim. Yo'q, duoyman. Sardor Gangster, senga oxirgi gapim shu. Biz sen bilan hech qanaqa aloqamiz yo'q edi. Uzrepdagilar vobshe-da seni tema qilmagandi. Sen o'zing Uzrepga osilding va oxirida mana shunday bo'lding, amin chiqib ketdi. Endi Uzrep senga vobshe-da ответ ham bergisi kelmayapti. Biz seni qachon kechirishimiz mumkin? Sen asl ve haqida, minor haqida, massa haqida va birikta reperlar haqida haqoratli gaplar gapirgansan. U reperlar sen haqingni haqoratli gaplar gapirishmagan ham, seni tema ham qilishmagan. Lutchi erkak bo'lsang, yoki destiya qil, gapinga javob ber. Destiya qila olmasang, chiqqinda video obrashenia qilib uzring so'ra. Shu bolalar seni kechirib yuboradi, yoki seni u ijodkorlar kechirmagan taqdirda ham muxlislari qabul qilishadi degan umiddaman. Sizlar bilan uzrab yangiliklar edi. Podstatsiya bo'lishni unutmang, like bo'lishni unutmang, kanalga a'zo bo'lib qo'yamiz.